sizni qo'shiqlaringizni kuylagan insonlarga? Yo'q, men e'tiroz bildirmayman, lekin endi Jigonxo'ja Madalevni ham haqiqatdan muxlislar ham bo'lganman. Aytib o'taman, men she'rini o'g'irlamayman, she'rini. Menga shaxsan, menga qolsa, hamma aytaversin. Mana oq kabi kezganda ham go'zallar. Devonaman, yor ishqida devonaman. Tantum. Men kredit olmayman, sponsor bilan ishlamayman. Kredit to'g'risida agar savollar bo'lsa, xat qo'yimga murojaat qilsam bo'ladi. Men ehson qilishim mumkin, lekin qarz bermayman. Chunki qarz berib juda ko'p do'stlarimdan ayrilgan. Bo'ri bo'lsang, bo'riday bo'l. Dekabr oyida konsertimiz bor, shunga tayyorgarlik. Prezda turingsiz. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Vaslinga zor bu oshiqlar ehtimol. Poyinga tiz cho'kib yig'lar ehtimol. Lekin sodiq bo'la olmaydi meningdek. Meningdek, meningdek. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Meningdek, meningdek. Sizlarni hech kim sevolmaydi meningdek. Assalomu alaykum. Shovvoz xonanda Sardor Mamadaliyev. Qo'shiqlardan manimcha hamma sizni kirib kelishingizni mushtoqlik bilan kutishib boshlashgandi. Qo'shiqlarni ham ko'ra qoshlarimni jiddiy qo'yganman demay Sardor bo'ldi-da. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Qo'shiqqa bitta anaqa chizishimiz kerak. Shunda o'xshaymiz, ha? Yo'q, men o'rtasini olishim kerak. Yo'q. Tabiiylashtirishga tegmaymiz. Chizganingiz foydaliroq. Baribir hammani o'zini obrazi bor-da. Siz ham mana shu qora qoshlaringiz bilan, mana shu yo'g'on ovozingiz bilan va doim jiddiy turishingiz bilan hammani ko'nidan joy olgansiz, to'g'rimi? Hayotda ham shunaqamisiz, Sardor aka? Yo'q, mana hayotda hozir. Yo, hazilkash inson bo'lsalar kerak. Taxmin qilardim, rost. Men vaziyatdan kelib chiqib, jiddiy bo'ladigan payt jiddiy bo'lamiz. Tak men o'zim anaqani yaxshi ko'raman, juda ham hazil. Aha. Yumorni yaxshi ko'raman. Sizni kulishingizni kam ko'ramiz-da biz. Menimcha faqat qo'shiqlaringizda, kliplaringizda jiddiy turganingiz uchunmi? Tabassumingizni kutib yashaydi sizni muxlislaringiz. Hatto Instagramda ham jiddiylar. Qo'shiq klip emas, Instagramda ham. Assalomu alaykum bo'ladi. O Sardor aka deyman. Doimiy kuzatuvchingiz, tanishing. Oxirgi postimni ko'rsangiz bo'lar ekan. Ko'rmadim-da. Kulib tashladim. Sardor Mamadaliyevning kulib tashlangan postini barchangiz Instagram tarmog'ida ko'rishingizni biz ham maslahat beramiz. Eksklyuziv deydi-yu. Kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatlardan boshlash kerak. Juda ham yaxshi. Mana shu Ramazon oyida kayfiyatimiz zo'r bo'lib ketadi, sababi dam olamiz. Dam olasiz. Bir oy konsertdamiz, dam olamiz, maza qilamiz. Avvalambor Ramazon oyida birga bo'lsak. Sizda hozir, demak, nima deydi? Ma'naviy hordiq chiqarish payti, to'g'rimi? Ham jismoniy, ham ma'naviy. Eng asosiysi, san'atkor baribir, menimcha miya ko'proq charchaydi, ruhiy charchash, zo'rqish ko'p bo'ladi-da sizda ham. Shulardan menimcha mana shu ayni sizni relaks paytingizga to'g'ri kelganidan biz ham xursandmiz, ayni dastur. Shunaqa bir yaxshi, xayrli kunlarda ko'rishganimizdan ham xursandmiz. Xo'p, qanaqa bizga endi yangi tuhfalarni tayyorlayapsiz? Baribir ijodsiz o'tirmaysiz, bu aniq. Bir oyda ijod. Dekabr oyida konsertimiz bor, shunga tayyorgarlik. Hozir ota-ona to'g'risida yana bitta ashula tayyorlayman. Menimcha ota-ona to'g'risida eng ko'p ashula aytadigan men bo'lsam kerak. Haqiqiy mana shu rishtalarni bog'lab turuvchi insonlardansiz. Ukamni to'yida ham qo'shiqlarni aytganman. Ha, aytganmiz. Sardor Mamadaliyevni. Ruxsat so'raganmisiz? Eng toshlariga endi ukam to'yidagi. Deganman o'sha endi qayta mualliflik huquqi. Yo'q-da. Mana hozir qanaqa qaraysiz mashinga, Sardor aka? Mualliflik huquqi hozir mana bizda ham yaxshi yo'lga qo'yildi. Ancha rivojlanib qoldi. Ancha biz ham bu tomondan yaxshi bo'lib qoldik. Yaxshi bo'ldi. Hech qanaqa e'tiroz bildirmaysizmi sizni qo'shiqlaringizni kuylagan insonlarga? Men e'tiroz bildirmayman, lekin endi men bu e'tiroz bildiradigan tashkilotlar bor endi. Sizni bizni mualliflik huquqimizni himoya qilishadi endi ular. Yo'q, bular agar u joyiga qo'l qo'ygan bo'lsalar, bular xohlaydilarmi? Yo'qmi? Bularni barcha qo'shiqlari, manbalari ular tomonidan muhofaza qilinadi deyiladi. Endi hozir sizni qo'shiqlaringizni biz oddiy to'yda ham ayta olmaymizmi? Sizni muxlislaringiz? Bunday olib borasiz. Hali unga bor hali, hozir aytavering. Olsa bo'ladimi? Bo'lsa cover qilib qo'yarlar, cover qilib qo'yarlar. Hamma oson yo'liga o'tmaydi. Menga shaxsan, menga qolsa, hamma aytaversin.
Bana ne doğru mu? Bari köpçeyizler şu an. Aynen, siz de mi şimdi kanaka ait ama. Ben şerini uğurlamayayım. Ben şerini. Sizin dilinizden gittim. Uğurlamayayım. Şerinden faydalanamam. O plaket hesaplamaydı. Eğer ben onu bir gün alıp icra etsem, bana o şey plaket olur. Müzikada plaketten faydalanırsınız mı? Yok. Bir merti faydalanıyorum. Kaysar. Şartla hiç. Bu mesela mı ayet ama? Ay. Adriana Çilintana, ha? Adriana Çilintana? Yok, o Azerlan, Azerbaycanlı. Endi bir gapni aytaman o'rtoqlar. Men bilmasdim plagiatingiz borligini. Hozir mana o'zingiz. Ko'rdingizmi shunaqa o'g'irlaymanki? Sezmay qolamiz. Mana endi shunaqa o'g'irlaymanki, tug'gan onasi ham tanimaydi. Chotda mana shu qo'shni tanishdi, bora. Mana qo'shnimga o'xshar ekan deb o'zi bilan o'zi bo'lib yotadi. Bu degani plagiat qilish ham san'at degan narsani aytyaptilar-da. Yo'q, o'zi va plagiat tarafdor emasman. Hamma o'zi ijod qilish kerak, o'zi izlanish kerak. Endi mana ham bir ko'rdingiz-da endi mayli. Sizlarga yoqdim axir o'shanda. Yoqqani uchun hozir ay deb tanishtirmoqchi edik, lekin qarasak, meningdekda yana ham bo'g'inroq qilib, yuqoriroq qilib chiqara olayotganmiz ovozimizni. Endi o'zimiz anaqadi. Tomoshabinlarga Sardor Mamadaliyevni tanitgan taronalardan biri meningdek taronasi. Shuning uchun ham biz tomoshabinlarimiz bittada bilib qog'ozimizda yosh bola edim. Nima deganman-da. Chunki Oxunjon Madaliyevni ham haqiqatdan muxlislari ham bo'lganman. Aytib o'tganingizdek, so'z olingan faqat. U ijro bilan bo'yi. Bu ashula chiqqanda yosh bola bo'lganmi? Yoshroq bo'lganman aka. Bu siz o'zingiz hozir ham yoshlar faqat. Men kecha kuni kecha klipini ko'rdim. Ancha yosh bo'lgan ekansiz. Ha, 10 yil bo'ldi. 10 yil. 10 yil bo'ldi. 15 eng gullagan paytim. 15 yoshlari, 17 yoshlari. Eng gullagan. Lekincha Sardor aka, men sizni birinchi marta ko'rganimda siz qo'lingizda tor bilan qo'shiq kuylagansiz. Menimcha qarang, men sizni birinchi qo'shig'ingizdan bilar ekanman. Bilmayman nimaga, o'sh paytda sizni voy, zo'r chiqibdi deganman-da, zo'r ashula chiqibdi deganman. Haqiqatan ham ovozingizga shunaqa tushgan, eslatib yuboring mana shu qo'shiqni. Devonaman, yor ishqida, devonaman. Tam tum. Rangi yoqut, may to'kilgan mayxonaman. İşq ateşi ada qilgan aşık manu. Ne qilayin ul güzelge deganaman. Devanaman, ben aşku devanaman. Rengi yakut may tökülgen mayhanaman. Sardor aka, siz g'arb qo'shiqlarini ham eshitib turasizmi? O, ben eşitliydi garip koçuklarım. Yok hadi. Nemi ki icat kımıyorsunuz? Rock istedim. Şu an mıydım ben rock istedim. Kaysi? Ben icadımda cüdeyemle rock hıdıkemiydi. Bazı aşırlarımızda kelerdi. Sizden bilin adı leke. Şerini cahine olamız. Şerasın. Sizden Grigori Leps'i parçasını olamız. Parçası Vysotski'nin parçasını olamız. Leps şu otası Vysotski'den o gen. Leps'ten kamera. Leps'i hem yakışı. Shunda nimaga siz ijod ko'rmoqchimasiz rok yo'nalishida? Menimcha bizda yaxshi qabul qilishsa kerak. Yo'q. Bizni qonimiz baribir o'sha mug'omlarni, nolalarni ko'proq. Nima de sharq qoni bor-u baribir bizda. Milliyligimiz sharq. Sharq qoni unchalik ham qabul qilmaydi rokni. Yangilik qilishimiz kerak-ku. Qabul qila olmaydi degan. Azgina. Hasal beryapsiz. Bo'ri bo'lsang, bo'riday bo'l. O'sha oxirgi klip chiqqaningiz ham o'sha yerda rok kiyimlarda juda. Siz doim rok kiyimdasiz. Mana bugun aqlli bo'ladi. Bugun yaxshi bo'lib kelyapsiz. Kostyumim ham bordi, yechib qo'ydim. Mayli, turaversin. Men aytmoqchi bo'lganim o'sha kerakli joyini, o'sha biz qonimizga qabul qiladigan miqdorda qo'shamiz. Drive-lar deymiz. Ro-ma-ro-k ohangida ham bitta narsa internetga berib ko'rdim. Ili manda qabul qilishmadimi yoki o'zi bizni xalqqa unchalik ro-k ko'rmagan. Balkim internet tarmoqlari yaxshiroq tarqatmaganmi? Chunki biz eshitganimda shaxsan balki menga yoqardi. Yo'q. Mana sizga yoqqan shularni o'zi eshitgansiz? Yo'q, tushunmayapsiz. Unda men sizni o'sha ashula bilan kashf qilganman, shuning uchun yoqqan. Lekin menimcha sizni ovozingizda rokka chunki men ham yaxshi ko'raman-da. Menimcha zo'r chiqsa kerak sizda. Boshqa san'atkorlarga nisbatan sizga juda ham tushadi. Ha, ovozingizga mos. Yo'q, bilasizmi, anaqa narsa bor-da. Talabmi? Nima deydi, tarqalishi bor-ku, ashula. Kamroq miqdorda. O'sha talab kamroq demoqchisiz. Talab
yo'qroq bo'lsa ham biroz. Uni eshitadigan kontingent juda ham kam bizda. Kam, to'g'ri. Bu gapingizga qo'shilaman. Aka, so'nggi olingan klipingiz o'sha bo'ri deb aytgan ashulingiz bo'ldi. Bo'ri. Mana shu bo'rini klipi bizda hozir milliy kanalda ham xususan aylanyapti. Menga juda ham yoqdi. Lekin yaxshigina pulga tushgan bo'lsa kerak. Baribir katta komanda ishlagani bilinib turibdi. Albatta, endi nima deydi? Kirim bo'lganiga yarasha chiqim ham qilamiz, to'g'rimi? Xarajatsiz harakat 0 ga teng. Harakatsiz xarajat ham lekin 0 ga teng. 0 ga teng bo'lsa. Bu mandan o'zimdan qo'shib qo'yaman. Ikkinchi tomon sizniki. Albatta, o'zi bitta rok guruhi bor O'zbekistonda. Jamshid aka Tayirov. Biz ustoz deb bilamiz bu odamni. Shu odamni guruhpasi bilan olib chiqdik. Butun guruh Marshall apparatlar bilan. Oho. U ham yaxshigina mablag' talab qiladi. Bizga ana shu mablag' qiziq, qancha ketdi? Bitta klipga. Bitta klipga bizda endi masalan 5000 dollar kamida ketadi. Kamida. Da. Aha, 5000 dollarga klip, bo'ri klipi qancha ketdi? 5000 ga tushmagan bo'lsa kerak. Lekin mana O'zbek guruhpasi qimmatli. Ularni u nima deydi? Endi ular haqiqatan rok olamidagi kerak bo'lsa butun dunyoda o'zining o'rni bor gruppa. Ularni bu soundga chaldirishga o'zi ko'ndirish o'zi qiyin bo'ldi juda ham, chunki bunaqa soundlar ular uchun juda ham unaqa qiziq emas. Katta rol o'ynamaydi baribir. Men bordim o'sha O'zbek guruhpasi Jamshid degan oldiga, u klip meykerlarga chiqmayman deshgan. Ha. Keyin o'zim bordim. Keyin Jamshid aka, "Oke, men durman o'sha" dedingizmi? Ha, bordim. Qana ashulani eshitdinglar, mayli dedi. U to'g'ri gap, biz ashulani juda ham unchalik qabul kattaroq fikrlaydigan bu rok olamida kengroq fikrlaydigan odam. U odam bizni klipimizga tushib berdi, mavzusi yoqqani uchun. Bo'ri. Bo'ri to'g'risidan. Qo'y berdim, mayli dedi. Bo'ri to'g'risi bo'lgani uchun tushib beraman klipga. Ana yaxshigina mablag' olishdi lekin. Yaxshigina mablag' olishdi. Men mingdan ming roziman. Chunki u shundoq inson bilan tanishib, birga ishlaganimdan o'z xursandman. Chunki men muxlis bo'lib yurganman O'zbek guruhpasiga. O'z o'rnini qoplab. Rokka qiziqsangiz. Uzr, rokka qiziqsangiz, men sizga zapislarimni beraman. Bo'ldi, xursand bo'lardim. U mablag'lar, o'sha klipga ishlatilgan mablag'lar o'z o'rnini qoplab ketdi. Albatta, o'sha boya gapdi, xarajatsiz harakat, harakatsiz xarajat. Demak, Sardor akani kredit olishga ehtiyojlari yo'q. Va kredit olib qaytara olmayotgan aziz tomoshabinlarimiz uchun aynan mana bitta lavha bor, kerak mana shu lavhaga. Kredit to'g'risida agar savollar bo'lsa, xat qo'yimga murojaat qilsangiz bo'ladi. Keling, unda Sardor aka, siz uchun maxsus biz blitz savollar tayyorlaganmiz. Tezkor javoblarni berishingiz kerak bo'ladi. Bittadan o'qib ketaveramiz. Abdulaziz boshlaysizmi? Uy hayvonlari: it, mushuk, sichqon. Mushuk. Mushuk. Insonlarda qaysi xislatni yoqtirasiz? Samimiylik. Eng yaxshi ko'rgan O'zbekistondagi janringiz: Xorazm, Toshkent, Farg'ona yoki bo'lmasam Surxondaryo. Toshkent vodiy. Toshkent vodiy. Nechta tilda so'zlasha olasiz? Ikkita. Qaysi? O'zbek, rus, hamma shunaqa. Ammo balkim bilib oladim, tojikchani bilmaysiz. Yo'q. Qaysi rangni yoqtirasiz? Qora. Qora. Ismingiz kim qo'ygan? Amakim. Nega? Nega? Chunki so'ramaganmisiz? Chunki men 5-chi farzand bo'lganman, rosa qiz kutishgan. Ha. Oilada qiz yo'qmi? Oilada bir dona qiz bo'lgan. Men tug'ilganda juda ko'pchilik xursand bo'lmagan. Unaqa. Qiz kutishganda. Mendan oldingi akam ham qiz kutishgan, meni ham qiz kutishgan. Shuncha ism ham o'ylashmagan bo'lsa. Endi nasib. Lekin zo'r ism. Lekin amakim ism qo'yganliklarini bilaman. Ertalab nechida uyg'onasiz? Ertalab vohli birda uyg'onaman. Kunduzgi birda uyg'onadigan bo'lsangiz, bugun ko'rsatuvimizga qanday keldingiz? Hali uxlamadim. Aha, hali uxlaganingiz yo'q. Bugun juda ham fidokor inson, fidokor san'atkor. Ko'zlaringiz qizarib. Savollarni bejizga bermayotgan ekanmiz. Tezkor savollarni Sardor Mamadaliyevni uyg'otib olish uchun. Sport bilan shug'ullanasizmi? Yo'q. Agar imkon bo'lganda qaysi g'arb qo'shiqchi xonandasi bilan birgalikda duet etgan bo'lardingiz? Scorpions. Scorpions. O, rock. Hayotiy prinsiplar. Yoki bo'lmasa, Ashville kim aytgandi? Ashville. Ha. Kim edi? Qo'rqinchli kuch. Oladik.
Demiz. Bildik, xullas o'sha inson. O'sha inson. Lekin o'zim qiynadim. Eslamaguncha qiynalib yuraman. O'ylaysizmi, xayolingizda aylanadimi shu narsa? Ha, menimcha hammada shunday. O'zim ketgandan keyin mashinaga ko'ra. Xos topaman, lekin men. Shey bilan, shu sizlar o'ylab turinglar, ungacha savol bersin, bering. Aytasiz va biz xursand bo'lamiz. Hamisha o'z prinsiplaringizda turib olasizmi? Yo'q. Yo'q, ha? Prinsipial inson emassiz. Yo'q, prinsiplarimda turaman. Endi ba'zida shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Prinsiplaringizni chetga surib turishga majbur bo'lasiz. Mukammal yaralmaganmiz chunki. To'g'ri. Futbolga qiziqasizmi? Yo'q. Ko'rmaysizmi? Yo'q. Kechirimlimisiz? Kechirimliman. Kek saqlamaysizmi? Endi kechiriladigan ishlar bor, kechirilmaydigan ishlar bor. Bitta nochor inson. Lekin kechirilmayman. Nochor inson odam sizdan yordam so'rasa, tezda yordam berishga harakat qilasizmi? Albatta. Sardor aka, shu roza tugagunicha sezonda qaytaraman 5000 dollar pul beraman. Yo'q, qarz beraman. Qarz bermaysiz. Men ehson qilishim mumkin, lekin qarz bermayman. Chunki qarz berib juda ko'p do'stlarimdan ayrilganman. Aynan. Keling, bizni o'rtamiz. Kechirilmaydigan joy mana shu menimcha. San'atda qarshiliklar bo'lganmi va kim tomonidan bo'lgan? Oho, san'atga qarshilik o'zi, men san'atga kirishim o'z qarshilikdan boshlangan. Uydagilar? Chunki bizning oilamizda, avlodimizda san'atkor yo'q. Shu uchun juda ham begona soha bo'lgani uchun o'zimiz uydagilar ham qo'yishmagan, lekin mani o'sha ikkita akam ijodkor, o'zlari ham ijodkor edi. Boshqa sohada bo'lsa ham, lekin ijodkor. Shu ikkita akam man taraf bo'lgan. Keyin dadam ham ruxsat berganlar, oyim ham hamma ruxsat berishgan. Hozir sponsor bilan ishlaysizmi? Yo'q. Men kredit olmayman, sponsor bilan ishlamayman. O'zingiz. Mantiqiy savol bor, bitta. Mantiqiy savolimiz bor, Sardor aka. Agarda javob bera olsangiz, biz o'sha shartni bajaramiz, mana shu uchta ishtirokchi. Agarda javob bera olmasangiz, bizni bir siz uchun ajoyib shartimiz bor, mana shu shartni bajarishingiz kerak. O'ynatib qo'ymasanglar bo'ldi. Endi uni o'ynashdan ham menimcha sizda bor bo'lish kerak. Bu qobiliyatingiz ham bor. Sizga qiyin bo'lmasa kerak bu narsa. Michael Jackson xijolatman. Hozir shuni mana o'zimiz ham men bo'lamiz shunga. Savol bering. Tayyormizmi? Tayyor. Tayyorsang sizga. Xo'p, diqqat qilamiz. Uni qora, yashil, qizil, sariq turlari bor. U deyarli barcha xonadonlarda mavjud. O'zbekistonda uni yashil va qora turlarini ko'p iste'mol qilishadi. U nima? Uzun. Yaqinroq. Uzunmi? Yordamga nima? Yo'q. Qanaqa rang? Aytamiz. O'zbekistonda uni yashil va qora turlarini ko'p iste'mol qilishadi. Yashil va qora. Ma'lum bilmadim, lekin sariq baqlajonmi nima deydi yoki mandirdi kabachki demoqchisiz, baqlajon bilan kabachki demoqchisiz. Ikki xilda yo'q. Sardor aka yordam bo'lmasa bosh harfini aytaymi? Yo'q, bosh harfini aytish ayta olmayman. Biz bog'chadamiz, bosh harfini aytib qo'yamiz. Bizni o'zbekistonliklar asosan erta tongda iste'mol qilishadi. Mana sizga juda ham katta yordam. Keling, majburiy. Shart bajarasizmi? O'zi uyqum kelib turibdi. Buning uchun juda katta sinov qildik. Menimcha savolingizdan ko'ra uyqularini kevatgani katta sinov bo'lyapti siz uchun. Keling, bitta savolni qaytarib ko'ring. Yo'q, yo'q, topolmadim. Yordam bering undan ko'ra. Yordam bera olmayman. Shartimizga tayyorlik-ku. Demak, shartimizga tayyorlar. Nima deyiladi o'zi? Ertalabdan siz o'zingiz nonushtaga nima yeysiz ertadanga? Iste'mol qilasiz. 2 3. Demak, topolmadingiz. Shahar berdingiz. Bu choy edi, aka. Vay. Choy iste'mol qilinadi. Ichadi deng-da uni. Iste'mol qilinadi. Baribir iste'mol qilinadi-ku. Yedi demadilar-ku. Yo'q, yo'q, yedi demadilar. Qilinadi dedim, aka. Ha, yedi demadingiz-ku. Xo'p, shartimiz bilan tanishtirib o'tasiz, Dilnozaxon endi. Shartimiz o'zi to'g'risi o'ynashida. Bo'ldi. Lekin sizga biz shunaqa sharoit yaratib bermoqchimiz. Ikkita xohlasangiz tanlang. Ikkita variant beramiz sizga yengillik qilish uchun. Bittasi o'z qo'shig'ingizni rok yo'nalishida yoki biz xohlagan opera yo'nalishida nima qaysidir yo'nalishda kuylab berasiz? Bo'ldi, shunda qoldi ikkinchi. Yo'q, nimaga yoki raqschi? Balkim raqs sizga hozir ko'proq osonroqdir. Bundoq qimillab o'ziga kelish. Nima deysiz? Men o'ynasam uzoqroq o'ynayman deysiz. Keling, Roza, Ramazon oyi bo'lgani uchun ikkita shartni ham qabul qila qolaylik. Yo'q, yo'q. Raqsda biz ham yordam beramiz. Mayli, bo'lmasam ketishlarida raqs bilan kuzatib qolamiz. Hozir o'tir aytib bermoqchimiz. Qanaqa stilda aytish kerak, ayting. Aziz do'stlar, Sardor Mamadaliyevdan eksklyuziv biz uchun opera janrida maxsus o'zlarining qo'shiqlari. Qaysi qo'shiqni kuylaysiz? Yig'latman aytamiz.
Ma, tasavvur qilolmayman men. Qanaqa bo'lar ekan, opera versiyasi. Qaytdan olib. Si bes, si minor. Sozlab olish kerak emasmi sizga? Yo'q. Bittada ketaveradimi? Tabiiy tug'ma. Hayır, ketdi. Oqu kabi kezganda ham go'zallar. Hey. Qoshu ko'zin suzganda ham go'zallar. O'z yo'liga solganda ham go'zallar. Uydagi yor farishtangni yig'latma. O'sha. Yo, yana ozgina turib bering. Yig'latma. Yig'latma. Uydagi yor farishtangni yig'latma. Yig'latma. Uydagi yor farishtangni yig'latma. Ajoyib. Qarang, bo'lar ekan hammasi shunday. Lekin men bilasizmi nimaga o'xshatdim? Shart yoqdi. O'ynab qo'ygandan yaxshida shu. O'ynab qo'yish ham yaxshi lekin. Lekin raqsga tushish ham bir san'at. Albatta. Va menimcha siz o'zingiz rohatlanasizmi raqsga tushganingizda? Dobil yayraysizmi? Men raqsga tushmayman. Men bilmayman raqsga tushishni. Umuman tushmaysiz. O'sha qaytayotganda ham hatto to'y xizmatlarida ham harakat bo'ladi harakat. Lekin Michael Jackson vau, yo'q unaqa narsalar yo'q, ilhom jo'shib ketganda. Yo, biz boshqa dunyomiz. Bizda boshqa dunyolar ham boshqa dunyolarga o'tishni boshlashgan. Ha, operaga o'tdik. Shaxsan siz mana operaga o'tdingiz. Hozir albatta raqs ham bo'ladi o'rtoqlar, uzoqlashmanglar, buni albatta bajaramiz. Ha, Xorazmcha yaxshi o'ynayman lekin. Aha. Chunki olmani ilasiz. Aha. Otasiz. Yana ilasiz, yana otasiz. Bilmaganlar uchun raqsdan ozgina dars o'tdilar. Master class Abdul Mamandaliyev tomonlaridan. Paq qilib. Demak, xorazmcha raqs. Yo, raqs qilatasiz, biz ilamiz. Otamiz olmadi. Paq boru xulgariga. Eshitganman. Xoz boshini endi shu yerda ko'rsatasiz, xoz Sardor aka. Olma ilasiz, olma otasiz. Va paq. Yebam turasiz orada. Men o'ylayman gap yo'q. Bitta shartim bor. Xo'p. Kimdan paqillatish kerak? Nima? Mana bunaqa. Xorazmdan paq boru. Mana bunaqa qilib turaman. Endi mana bunaqa qila olmayman. Aloqalar yo'q. Mana tayyor. Mana. Yana kim nima qilsin? Siz saltoshasizmi o'sha? Yaxshi. Siz nima qilasiz? Yana nimalar bor xorazmcha? Men qarsa chalib turaman. Men oldinglarda mana bunaqa. Yo, men qarsa chalaman. Yo, siz olma o'shasiz. Olmaydi. Ha, olma o'zingiz. Men olma otaman, siz ilasiz. Bo'ldi. Bo'ldi, bizniki bor. Hozir allergiya ham kelib qoldi. Tursa Namanganga ketmasanglar bo'ldi.